Bir taşkarda Kucha tomonga ham ikkita deraza qo'yilgan ekan-a. Xo'p, endi mana shu akfa eshik derazalarimiz qanchaga tushdi endi mana shu? Mana shu turishi hozir 8 million 600 mingga. Hozir endi yaqinda mana ustakalarimiz mana eshik derazalarni ham o'rnatib ketishibdi. Ichkaridan mana MDF eshik derazalar bo'pti mana. Hozir bu MDF eshik derazalarimizni ham batafsil narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Hozir bu patologlarni qanchadan qilishgan, bularga ham bir to'xtalib o'tamiz. Hozir ustalar qanchadan qilishdi, gipsokartonlar qanchadan olindi. Hamma-hammasini hozir aytib ko'rsatib o'tamiz. Mana bu tomon shu mehmonxonam bu. Endi mana bu joyda mana pollarni ham qoqishga mana poli. Bu pollik taxtalar qanchadan tushdi endi aka bular mana shu? Hammaga assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli yurtdoshlar. Bugungi videorolikimiz mana shu uyimiz to'g'risida bo'ladi. Hozir bu uyimiz 3 xona uy qurilgan va mana shu ochiq romi bilan pastda 4 xona uy qurilgan. Mana shu uyimizni birinchi razmerini aytib o'tib ketadigan bo'lsam, 16 ga 7 razmerda bo'lgan ekan. Mana shu uyimizga mana shu fundamentidan tortib, mana shu tomini yopkinga qadar 50 million so'm pul ketgan ekan. Bugungi videorolikimizda esa mana shu uyimizni mana shu endi bundan buyog'iga bo'ladigan rasxodlar, mana eshik deraza, mana pol patologlariga qancha ketadi. Shular haqida bugungi videorolikimizda batafsil ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Agarda sizlarga videorolikalarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalga mehmonlar bo'lsa, mana shu podpisatsiya tugmasini bosib, hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, bizni mana shu yuklab borayotgan yangidan-yangi videorolikalarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishingiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videorolik larimizni boshlaymiz. Mana qadrli yurtdoshlar, birinchi bo'lib mana shu uyimizni mana tashqi ko'rinishidan boshlaymiz. Bu yer o'sha xomushdan qurilganda. Xomushdan qurilgan. Endi mana ustidan gulshuvoq qilindi. Birinchi gulshuvoq qilindi. Keyin ustidan qumshuvoq qilinyapti. Tashqi tomoni qumshuvoq, ichki tomoni gulshuvoq. Ha, tashqi tomoni qumshuvoq bo'lgan, ichki tomoni gulshuvoq. Havo uy issiq bo'lish uchun. Ha, uy issiqroq bo'lish uchun mana shunday qilishgan ekan. Endi hozir bu qumshuvoqimizni qanchadan qilib berishdi endi ustalarimiz mana shu tashqi ko'rinishini. Qumshuvoqlarimizni 15 mingga. 15 ming so'mdan kvadrat metrini qilib berishdi, ha, bu yerga. Ha, ustalar hozirgi kunda shu qumshuvoqimizni 15 ming so'mdan qilib berishyapti ekan. Hozir ichkarilarga ham kirib ko'rsatamiz. Bu yerda o'sha 3 xona, asosiy 3 xona, i mana romi bilan past 4 xona uy qurilgan, mana podvalli qilingan, mana ko'rib turibsiz. Endi mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda akfa eshik derazalar qo'yilgan ekan endi mana shu yerda. I tashqarida ko'cha tomonga ham ikkita deraza qo'yilgan ekan-a. Xo'p, endi mana shu akfa eshik derazalarimiz qanchaga tushdi endi mana shu? Mana shu turishi hozir 8 million 600 mingga qurilganda. Ko'chada ikkita deraza va mana u rom eshiklar bilan. Ha, rom eshik derazalari bilan 8 million 600 ming. 8 million 600 ming so'mga tushgan ekan mana shu romimizga akfa eshik. Eshik deraza, ha, padagonliklari bilan birgalikda. Hozir ichkariga kirib ko'rsatamiz batafsil mana. Qumshuvoqlarni ko'rib turganingizdek, mana tekis qilib juda ham yaxshi qilishgan ekan mana ko'rib turganingizdek. Buni ustidan o'sha rodban qilib va keyin o'sha hozirga chiqayotgan yangi travertinmi yoki bo'lmasa o'sha uy egalarini xohishiga qarab remont qilishar ekan mana. Biz ichkariga mana romga kirib keldik mana. Romga kirganingizda mana birinchi mana bu tomondan ko'rsatib qo'yaylik mana. Romimiz mana shu tarzda bo'lgan. Bu romimizni uzunligi necha umumiy? 9 metr. 9 metr uzunlikda mana romimiz bo'lgan ekan mana. Mana akfa eshik derazalarimiz, derazalari yodovi oyna qo'yilgan ekan, mana ko'rib turganingizdek salqin mana tashqaridan. Ha, mana bu uyimiz o'sha quyoshga qarab solinganligi uchun mana quyosh doimiy bu yerga tushib turar ekan. Ha, salqin bo'lish uchun mana shu yodovi oynaklardan qo'ydirib ketilgan. Mana bu tomonda shu mana padagonliklar bilan birgalikda 8 million 600 ming so'mga tushgan dedik, mana shu akfa eshik derazalarimiz. Agarda mana shu akfa eshik derazalarimizni narxi sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kanalimizga o'tib ko'rsanglar, mana shu akfa eshik deraza ishlab chiqarilayotgan sexdan ham bir videorolik qilib ko'rsatganmiz. Kirib bemalol shu kvadratlari narxlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin.
Mana endi uyimiz mana ichki shuvoqlari gul shuvoq bo'lgan dedik aka bular. Mana issiq bo'lar ekan gul shuvoq qilinsa, buni ustidan rodbun tortib, oboy yopishtiriladi. Ha, mana buni ustidan shu rodbun tortib, oboy yopishtirilar ekan mana. Hozir endi yaqinda mana ustakalarimiz mana eshik derazalarni ham o'rnatib ketishibdi. Ichkarilar mana MDF eshik derazalar bo'pti mana. Hozir bu MDF eshik derazalarimiz ham batafsil narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Mana. Mana shu tarzda. Undan oldin birinchi mana shu xonalarni ko'rsatib qo'yamiz, keyin narx-navolar bilan sekin. Mana birinchi bo'lib mana shu xonamizdan boshlaymiz mana. Mana xonamizning patolog qismlari mana shu tarzda bo'lyapti mana. Mana ichkarilar ham shu gul shuvoq bo'lgan ekan mana. Bu necha xonamiz razmeri? 5 ga 3 60. 5 ga 3 60 razmerdagi xonamizni mana ko'rib turibsizlar, mana shu tarzda bo'lgan. Buni shu ustidan rodbun. Shu yer remont qoptida bu yerda, shu yer remontini qilib ketilsa bo'ldi ekan mana. Endi mana bu tomonda yana yonidagi xonamiz ham bor mana. İkide yonma-yon xona. Mana buni patologi mana shu tarzda bo'lyapti. Hozir bu patologlarni qanchadan qilishgan, bularga ham bir to'xtalib o'tamiz. Hozir ustalar qanchadan qilishdi, gipsokartonlar qanchadan olindi. Hamma-hammasini hozir aytib ko'rsatib o'tamiz. Mana bu tomon shu mehmonxonam bu. Mana mehmonxonaga mana 2 qanotli MDF eshiklar qo'yishibdi mana. Juda ham chiroyli chiqibdi. Mana bu mehmonxonamiz va mana shu mahalla tomonga mana 2 ta deraza qo'yilgan akfa derazalarda mana. Patolog qismi ga figura berib chiroyli qilib qilingan ekan mana. Mana shu tarzda bo'lgan. Endi mana shu eshik derazalarimizdan boshlayveraylik. Narxlari qanchadan olindi endi aka bular mana shu derazasidan boshlaylikchi mana shu MDF derazalarimiz. Derazalarimiz 380 mingdan ikkita. 380 ming so'mdan tushdi mana shu derazamiz. Razmer necha edi bu derazamiz? 30 ga 1.70. 1.30 ga 1.70 razmerdagi mana MDF eshigimiz tushibdi. Bu yerda hozir 2 ta deraza qo'yilgan bu MDF dan. 2 ta eshik, bir qanotli. Ha, yakka qanotli va mana bitta qo'sh eshik qo'yilgan ekan. Mana shu qo'sh eshigimiz qanchadan tushdi bu? Bu 500 ming deb. 500 ming ga tushdi mana shu ikki qanotlisi. 500 ming tushdi. 500 ming so'mga olinibdi mana shu ko'rib turganingizdek. Ha, mana ularchi mana bir qanotli 400 mingdan. Bir qanotlilari 400 ming so'mdan olindi mana bular. Yaxshi, mana juda ham chiroyli eshik ekan. Endi umumiy qanchaga tushdi mana shu 2 ta 3 ta eshik, 2 ta deraza? 2 millionga bordi. 2 million so'mga tushdi. 3 ta eshik, 2 ta deraza. 3 ta eshik, 2 ta deraza mana 2 million so'mga tushibdi mana MDF eshiklarimiz. Yaxshi. Endi mana shu patolog qismini ham ko'rsataylik. Mana shu romni mana patolog qismlarini mana shu shaklda bo'lgan ekan mana. Mana ko'rib turganingizdek, montajlarni ham qilib ketilgan ekan-a to'klarda. Sirasi mana to'klardim shu montajlarni qilib ketibdi. Endi bu yerga o'sha shpaklovkasini qilib, rang shu bezaklarni qilib va chiroqlar o'rnatilsa pastda bitdi ekan-da. Endi mana shu gipsak kartonni, mana gipsak kartonlarimizni qanchadan qilishdi endi bular ustalar? Mana shu figuralisini. 25 ming, 20 ming, 25 mingdan. Ha, shakliga, fasoniga qarab, 20-25 ming atrofida qilib berishdi mana shu gipsak kartonlarni, patolog qismlarini. Endi mana bu gipsak kartonlarni necha puldan oldingiz? 30 ming. 30 ming. Shu yaxshi gips. 30 ming, ha, yaxshi knaflardan olib qo'yilgan. Ha, mana yaxshi o'sha gipsak kartonda o'sha tozasidan qildirishgan ekan, o'sha 28 ming, 30 ming atrofida olingan ekan mana gipsak kartonlarimiz. Umumiy qancha ketgan bu mana shu xonaga, mana shu 3 ta xona va mana rom bilan? 40 milliondan o'tdi-da. Umumiy hozir shu xona. Yo'q, yo'q, mana patologda o'ziga nechta gipsak karton ketgan dedik? 30 tacha ketdi. 30 tacha gipsak karton ketdi. Rayka, mayka, ustaxonalar bilan 4 milliondan o'tib ketdi-da. Ha, patologini o'ziga 4 million so'm pul ketdi. Mana shu xonalarga va mana romi, mana hamma rasxod, usta haqqi hammasi bo'lib 4 million so'mga tushibdi mana. Patologini o'zi, ha? Mana mehmonxonaniki juda ham chiroyli chiqqan ekan bu.
patolog. Mana. Shuvoqlari qanchaga tushgan aka shuvoqi? Shuvoqlar o'sha 10 mingdan 15 minggacha. Ha, 10 mingdan 15 ming so'mgacha qilib berishgan ekan kvadratni. Endi mana bu joyda mana pollarni ham qoqishgan mana pol. Bu pollik taxtalar qanchadan tushdi endi aka bular mana shu? Pollar o'sha 7.5-8 milliondan keldi da balkamalkalar bilan. Mana shu xonaga umumiy ketganim. Umumiy 4 tala xonaga. 4 tala xonaga 8.5 million dedingizmi? 8.5 million so'm mana pollik taxta o'sha laga, paga hamma yog'i bu keldi. Ustalar qanchadan qoqib berdi? Esda bormi? 1.5 million, 2 million atrofiga qoqib berishdi ustalar. Yaxshi, mana qadrli do'stlar, mana shu tarzda bo'lyapti. Mana bu tomonda o'sha tashqaridagi mana Akfa derazamiz mana. Oynaklari gulli bo'lgan ekan buni. Mana bir qavat bo'lgan ekan, lekin shu oynaklari mana gulli oynaklardan qo'yilgan ekan. Yaxshi. Bu yerga hali shu chiroqlarni qo'yib, yer remontini qilib qo'yilsa bo'ldi ekan. Yaxshi. Mana endi qadrli yurtdoshlar, mana shu uyimizga mana ko'rib turganingizdek shu shuvoqlari, mana eshik, deraza, pol, patologiya hammasi bo'lib, umumiy usta puli, mana shu materiallari hammasi bo'lib, mana shu to'r xonamizga 40 million pul ketgan ekan. Mana shu bugungi kundagi narx, mana shu eshik derazalari, pol patologiya, mana shu shuvog'i hammasi bo'lib shu usta haqqi ana shular bilan bo'lib 40 million so'm pul ketgan va mana shu uyimizni mana shu fundamentidan tortib mana shu tomini yopgunga qadar esa 50 million atrofida pul ketdi. Endi mana shu uyimizni mana shu holatga kelgunga qadar ana shunda 90 million so'mga borib qolyapti mana shu. Endi bu yerda hozir mana bu tomonda devorlar atrofini ham uy egalari o'zlari hali qilib chiqishibdi. O'shalar bilan bir 100 milliondan o'tib ketadi. Ha, 100 milliondan o'tyapti ekan mana shu uyimiz mana shu holatga kelgunga qadar. Endi buni hozir yer remontini qilib qilishga ham bir gidetda bir 10 million 15 million atrofida ketadi va mana shu uyimiz bitar ekan mana. Mana shu holatga kelyapti mana shu. Ana o'shanda 115-120 million so'mlarga mana shu to'r xona uyimiz bityapti mana. Qadrli yurtdoshlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha mana bugungi videorolikimizda mana shu uyimizga ketgan mana rasxodlari mana ko'rsatib o'tdik degan umiddamiz. Agarda videoda kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimiz orqali ushbu kamchiliklarimizni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.